Assalomu alaykum, hurmatli kimyogarlar. Sizlar bilan bugun Mega Kimyo 2022-yildan 129, 130 masalalarni yechimini ko'rib chiqamiz. Birinchi mavzudan. Demak, 129-masala shartiga qarasak, 20 gram argon va 2 mol kisloroddan iborat aralashmani normal sharoitda hajmini litrda yig'indisini toping degan. Argon 40 grammi 22,4 litr hajmni egallaydi. Ya'ni 1 molning massasi 40 gram. Bizda 20 gram berilgan. 20 gramni qancha desak, proporsiya usulida 20 ni 22,4 litrga ko'paytirib 40 ga bo'lsak, bizda 11,2 litr hajmimiz kelib chiqadi. Argonning hajmi. Kislorod hajmi 1 moli 22,4 litrda egallaydi. Bizda masala shartida 2 mol berilgan. 2 moli qancha desak, proporsiya usulida 2 ni 22,4 ga ko'paytirib 1 ga bo'lsak, 44,8 litr kelib chiqadi. Umumiy hajmni argon bilan kislorodni yig'sak, teng 11,2 litr argonniki plus 44,8 litr kislorodniki umumiy hajmimiz 56 litrni tashkil etadi. Demak, 129-savolimizning to'g'ri javobi A javob. 130-savolga qarasak, 40 gram kislorod va 0,75 mol xlordan iborat aralashmani normal sharoitda hajmini litrda toping degan. Bu ham tepadagi savolga o'xshash. Kislorod 32 grammi 22,4 litr hajmni egallaydi. Bizda 40 grammini so'ragan. 40 gramni qancha desak, proporsiya usulidan 28 litr kelib chiqadi. Demak, keyingisi xlor gazi 1 moli normal sharoitda 22,4 litr hajmni egallaydi. 0,75 moli qancha desak, proporsiya usulida 0,75 dan 22,4 ga ko'paytirib 1 ga bo'lsak, 16,8 litr kelib chiqadi. Bizda umumiy hajmlari so'ragan. Teng 28 litr kislorod hajmi plus 16,8 litr xlor hajmi. Umumiy hajmimiz 44,8 litr kelib chiqdi. Demak, 130-savolimizning to'g'ri javobi B javob.